Yilning harorat yuqori bo'lgan vaqtlarda avtomobil yo'llarida yuk tashuvchi transport vositalari va avtopoyezdlarning harakatlanishiga mavsumiy cheklovlar o'rnatiladi hamda yo'l qurilishiga xususiy sektor jalb qilinadi. Bu haqda prezident imzolagan yo'l xo'jaligi sohasini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida qayd etildi. Qarorga ko'ra 2024-yilning 1-yanvaridan avtomobil yo'llarida bajariladigan ish turlari qurish va rekonstruksiya qilish, ta'mirlash hamda saqlashdan iborat bo'ladi. Loyiha smeta hujjatlarini tayyorlash, yo'l qurilish ishlarini amalga oshirish, shuningdek, ularni qabul qilib olishda hajm va sifat ko'rsatkichlarini nazarda tutadigan tizim, ya'ni hajm uslubi joriy etiladi. Avtomobil yo'llarini qurish va rekonstruksiya qilish ishlari yakunlangan obyektlarda asosiy konstruktiv elementlar bo'yicha kamida 3 yillik kafolat xizmat qilish muddati joriy qilinadi. Yilning harorat yuqori bo'lgan vaqtlarida avtomobil yo'llarida yuk tashuvchi transport vositalari va avtopoyezdlarning harakatlanishiga mavsumiy cheklovlar o'rnatiladi. Xalqaro ahamiyatdagi M39 Toshkent-Termiz avtomobil yo'lining Toshkent-Chinoz yo'nalishidagi 817-827 km qismini ilg'or xorijiy texnologiyalar va zamonaviy xalqaro standartlar asosida sement beton qoplamalar qurgan holda rekonstruksiya qilish loyihasini amalga oshiriladi. 2023-yilning 31-dekabrigacha davlat byudjeti mablag'lari hisobidan avtomobil yo'llari, ko'priklar va sun'iy inshootlarni loyihalashtirish, qurish va rekonstruksiya qilish bo'yicha loyiha qidiruv hamda loyiha pudrat tashkilotlarini shaffof qurilish milliy axborot tizimida baholash mezonlari takomillashtiriladi. 2024-yilning 1-yanvaridan tajriba sinov tariqasida Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlarda uzunligi 20 kilometrgacha bo'lgan umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llarini ekspluatatsiya qilish ishlariga outsourcing asosida xususiy sektor jalb qilinadi. Avtomobil yo'llari qo'mitasi tarkibida o'z ko'prik klasteri va umumiy hududiy filiallari avtomobil yo'llarini texnik holatini tahlil va harakat xavfsizligi markazi davlat muassasasi tashkil etiladi. 2024-yildan xo'jaliklar aro qishloq avtomobil yo'llari, shaharlar, shahar palyaslari, qishloq va ovullar ko'chalarini qurish va rekonstruksiya qilish va ta'mirlash uchun byudjet mablag'larini faqat mening yo'lim dasturi orqali ajratiladi, deyiladi davlat rahbari imzolagan qarorda.